o'lsang kim yig'laydi yetmish to'qqizinchi bob o'zingga shafqatli bo'l vaqtning ko'p qismini o'tmishdagi xatoliklar uchun o'zingizni o'zingiz koyib o'kinib o'tkazishdan osoni yo'q biz muvaffaqiyatsizlikka uchragan munosabatlarni tahlil etamiz va hamisha xotiramizda o'zimiz yo'l qo'ygan noto'g'ri ishlarni tiklayveramiz yoki kasbiy faoliyatimizdagi bizga qimmatga tushgan biron qarorni eslaymizda o'shanda boshqacha yo'l tutishimiz lozimligi haqida o'ylayveramiz o'ylayveramiz bas o'zingizni o'zingiz so'kishni butunlay tugating siz insonsiz inson tabiatiga ko'ra adashish xos u shunday yaratilgan agar siz xatolaringizni boshqa takrorlamayotgan bo'lsangiz o'tmishdan to'g'ri xulosa chiqarib olishga sog'lom aqlingiz yetarli bo'lsa siz to'g'ri yo'ldasiz xatolaringizni tan oling va olg'i yurishda davom eting mark Twain yozgani kabi biz ehtiyotkor bo'lishimiz va faqat oqilona saboqlari mavjud tajribalarimizdan foydalanishimiz va mana shunda to'xtashimiz lozim aks holda plitaning qaynoq qopqog'iga o'tirib olgan mushuk holatiga tushamiz to'g'ri bu mushuk endi qaytib qaynoq qopqoqqa o'tirmaydi bu yaxshi albatta lekin u endi sovuq qopqoqqa qo, qo, ham o'tirmaydi hammamiz xatolikka yo'l qo'yishimiz mumkinligi yanglishuvlar taraqqiyot va yuksalish uchun xizmat qilishini tushunishimizning o'zi erkinlikka chiqqanimizni bildiradi ya'ni biz ideal bo'lish talabidan qutulamiz hayotga mulohazaliroq munosabatda bo'la boshlaymiz va endi hayotda baayni quyuq o'rmondan o'tayotgan tog' daryosi kabi oqish mumkin shiddatli lekin nazokat bilan nihoyat hayotdagi asl mohiyatimiz bilan murosaga kelish mumkin shaxsiy donishmandlik va fikr ravshanligining keyingi bosqichiga o'tishning eng go'zal vositasi kundaligingizning chap tomoniga hayotingiz davomida yo'l qo'ygan o'nta yirik xatoni yozib chiqishdir keyin esa kundalikning o'ng tomoniga har bir xatolikdan olgan sabog'ingizni bu adashlar keltirgan foydalarni biting tez orada o'zingiz xatolarsiz o'tmish hayotingiz bunchalar yorqin va sermazmun kechmasligini tan olasiz shunday ekan o'zingizga yumshoqroq shafqatliroq munosabatda bo'ling va hayot aslida nima ekanligiga e'tibor qarating bu siz mudom shaxs sifatida kamolatga erishadigan saboqlar oladigan va o'zligingizni topadigan yo'ldir